Bir yilda 280 kun davomida quyosh charaqlab turadigan va davlat madhiyasida birorta ham so'z bo'lmagan mamlakat bu Ispaniya hisoblanadi. Shuningdek, Ispaniya kafe va bar, tungi klublar ko'pligi bo'yicha ham dunyoda birinchi o'rinda turadi. Bu mamlakatda tungi klublar va barlar soni jahonning boshqa mamlakatlaridan ko'ra ko'pchilikni tashkil etadi. Shunga o'xshash, Ispaniya haqidagi ajoyib siz kutgan ma'lumotlarini Turfa olam bugungi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Ispaniyaliklarning juda ko'pchiligi kristian diniga e'tiqod qiladi. Biroq hozirgi ma'lumot sizni o'ylantirib qo'yish tabiiy hol. Endi fakt. 2005-yilda mazkur mamlakatda bir jinsli kishilar nikoh qurishi mumkinligi qonun bilan mustahkamlangan. Ya'ni bir jinsda bo'lgan ikkita inson qonuniy nikoh qurishga ruxsat etilgan. Ispaniyalik yerli xalq vakillari, aniqrog'i ispanlar, hech qachon uyda nonushta qilishmaydi. Ular faqat uyga yaqin joyda joylashgan kafeda ertalabki gazeta o'qigan holda nonushta qilishadi. Ispaniyaning Rosas shaharchasida joylashgan El Bulli restorani dunyodagi eng yaxshi restoranlar reytingida 2-chi o'rinda turar ekan. Bu restoranda o'rtacha ovqatlar narxi 250 evrodan boshlanar ekan. Eslatib o'tamiz, ushbu restoran bir yilda faqat 6 oygina faoliyat olib boradi. Qolgan 6 oy faqat keyingi yilga tayyorgarlik ko'radi. Bu restoranga kirish uchun 6 oy oldin navbat olinadi. Ispaniyalik mashhur qo'shiqchi Julio Iglesias 20 yoshigacha dunyoning eng qimmat klublaridan biri Real Madridda darvozabon bo'lgan ekan. Dahshatli avtohalokatdan keyin u o'z sohasini o'zgartirishga qaror qilgan va qo'shiqchilikni tanlagan. Corrida ispan millatining va mamlakatining ramzi sanaladi. Shunday bo'lishiga qaramay, bu qonli musobaqa Ispaniyaning ayrim shaharlarida qat'iyan taqiqlangan. Kataloniya va Ispaniyaga tegishli bo'lgan Kanar orollarida mazkur musobaqaning taqiqlanganini so'zimizning isbot sifatida aytib o'tamiz. Ispaniya qonunchiligida shunday band borki, bu band hamma uchun kulguli tuyuladi. E'tibor bering, Ispaniya qonunchiligi Ispaniya fuqarolariga mamlakat hududida joylashgan plyajlarning barchasida kiyimsiz, yalang'och holda oftobda toblanishiga ruxsat etadi. Ammo bu ruxsatdan ko'pincha faqat sayyohlar foydalanishadi. Ispanlar yalang'och holda kamdan-kam hollarda plyajlarda ko'rinadi. Ispaniyaga tashrif buyurgan sayyohlar hech qachon bu mamlakatda ochlikdan o'lib qolmaydi. Faqat uning yonida ozgina puli bo'lsa bo'lgani. Endi faktni aytamiz. Ispaniyaning barcha barlarida spirtli yoki alkogolsiz ichimlik buyursangiz, sizga Ispaniyaning milliy taomi tapasni bepul berishadi. Bu Ispaniyada odatiy hol deb qaraladi. Ispaniya davlatining hujjatda va dunyo miqyosida qonuniy aytilishi Ispaniya qirolligidir. Ispaniyaning eng abadiy ramzlaridan biri, aniqroq aytganda o'lmaydigan narsasi bu ispan tilidir. Dunyo bo'yicha 400 million kishi ispan tilida gaplashar ekan. Shundan 35 millioni hisob qoling, Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilar ekan. Ispaniya eng ko'p sayyoh qabul qiladigan mamlakatlar reytingida Fransiyadan keyin 2-chi o'rinda turadi. 2006-yilgi ma'lumotga ko'ra, Ispaniya 2006-yilning o'zida 58 million sayyoh qabul qilgan va ulardan davlat g'aznasiga 51 milliard dollar foyda kelgan ekan. Olim Juan Rodriguez Cabrillo Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatini ochgan. 1603-yilda ispaniyalik dengizchi Gabriel de Castilla Antarktidani dunyodagi insonlar uchun borligini ko'rsatgan birinchi inson bo'lgan. Yana bir fakt, ispaniyalik dengizchi Juan Sebastian Elcano to'xtamay, ya'ni kecha va kunduz suzishni amalga oshirgan yer yuzidagi birinchi inson sanaladi. Yer yuzida sodir bo'lgan oxirgi muzlik davrida Yevropaning barcha hududi muzlik bilan qoplangan. Biroq Ispaniyani janubda joylashganligi sababli umuman Ispaniya muzlamagan.
Shu sababli bu hududda Yevropadagi eng ko'p turga ega bo'lgan o'simliklar o'sadi. Umumiy sonda aytadigan bo'lsak, Yevropada bugungi kungacha 9 ming ta o'simlik turi mavjud bo'lib, ulardan 8 ming tasi Ispaniyada o'sadi. Shulardan 2 ming tasi faqat Ispaniya yeridagina rivojlanadi. Bu degani ular boshqa mamlakat iqlimida umuman o'smaydi degan gapdir. 1478-yilda Rim papasi Ispaniya qiroli Ferdinand 5-chiga inkvizitsiyani boshlash uchun ruxsat bergan. Bu paytda juda ko'pchilik insonlar Ispaniyadan qochib ketgan. 1478-yildan to 1528-yilgacha bo'lgan davr ichida Ispaniyada inkvizitsiya 5000 ta kishini qirib yuborgan. 1834-yildagina mazkur qiynoqli va qonli inkvizitsiyani to'xtatishgan. Inkvizitsiya Ispaniyada juda shafqatsizlarcha amalga oshirilgan bo'lib, xristian bo'lmagan hammani qiynoqqa solib o'ldirib yuborgan ekan. 1492-yilda Ispaniya qiroli Ferdinand 5-chi va qirolicha Isabella Xristofor Kolumbga Hindistonga bo'lgan yaqin yo'lni ochish uchun pul to'lashgan. Kolumb esa adashib, Bagama orollariga borib qolgan. Kolumbning mazkur xatosi Ispaniyani dunyoning eng boy mamlakatlaridan biri bo'lishida juda katta rol o'ynagan. Ma'lumot o'rnida, Bagama orollari 1783-yilgacha Ispaniyaning mustamlakasi sanalganini aytib o'tamiz. Ispaniya qirolligining milliy sport turi futbol sanaladi. Bu mamlakat tadbirkorlari ushbu sport turi orqasidan dunyo bo'yicha eng ko'p pul topadigan va topa oladigan kishilar sanalar ekan. Shuning uchun ham eng mashhur futbol yulduzlari o'zining yulduzlik davrida Ispaniyaga qarab intiladi. Ispaniyaning Real Madrid va Barcelona klublarida to'p surgan futbolchilar futbol olamida eng baland cho'qqiga chiqqan futbolchilar sanalar ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va qiziq ma'lumotlar oldindan.